Assalomu alaykum barchaga. Demak, Javohir Qodirov Safar IELTS yana efirda. Demak, bugun sizlar bilan Multi-Level Speaking 1.2, ya'ni 1.2 qismini gaplashamiz. Ya'ni qanday qilib yuqori ball olishimiz mumkin, undan tashqari asosiy uslub bu yerda tushuntiriladi. As you can see, three questions will be given in this part and two pictures for comparing. Demak, 3 ta savol beriladi va ayniqsa 2 ta rasm beriladi demoqchiman. Xo'p, demak, keling asosiy narsaga o'tamiz. Nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Ya'ni qanaqa uslub orqali biz yaxshi ball olsak bo'ladi. Xo'p, birinchi navbatda birinchi savolga to'xtalamiz. E'tibor beryapsiz. What do you see in these pictures deyapti. Ya'ni quyidagi o'qinsam, mana bu rasmlarda nimani ko'ryapsiz deyapti. Demak, shu nimani ko'rayotganingizni tasvirlab berishingiz kerak bo'ladi ikkita rasm orqali. And you will be given 45 seconds to describe both pictures. Demak, ikkala rasmni tasvirlab berishlik uchun sizga 45 soniya vaqt beriladi. Hop. Endi uslub qanaqa bo'ladi? How is the method? E'tibor bering. Bu yerda yozib qo'yganman. Demak, method for describing pictures. Demak, rasmni tasvirlashlik uchun uslub, rasmlarni tasvirlashlik uchun uslub bu yerda aytilyapti. Qanday bo'ladi? Demak, e'tibor bering. Bu yerda sizga yana ham yaxshi bo'lishligi uchun qolip, ya'ni yoki bo'lmasam shablon tayyorlab qo'yilgan. Mana bunday qilib boshlasak bo'ladi. Now I'm gonna describe deyish o'rniga now I'm gonna compare two illustrated pictures on the screen. Firstly, I'm going to describe right hand side picture. This is bo'ladi. Ya'ni men hozir ekranda namoyish qilingan, ya'ni ko'rsatilgan ikkita rasmni taqqoslab bermoqchiman. Ya'ni tasvirlash orqali deyilyapti. Bu yerda ma'no chiqadi. Va birinchidan deyapsiz. Birinchidan men o'ng tarafdagi rasmni tasvirlab bermoqchiman deyapsiz. Mana bu o'ng tarafdagi rasm turibdi, ko'ryapsiz. Shuni siz tasvirlab bermoqchi ekansiz, shuni aytyapsiz siz. Shu yerdan boshlasak yaxshi va 25 soniya deyapman men. 25 soniya. O'zi 45 soniya beriladi. Demak, vaqtimizni to'g'ri manaj qilishimiz kerak, ya'ni boshqarishimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun 25 soniya sarflashingiz kerak bunga. Sarflagan, tasvirlagan aniqrog'i. Xo'p, undan keyin tasavvur qilasiz, bu yerda ko'prik bor. Narigi rasmga o'tishdan avval, hop, shu rasmni tasvirlashni boshlashdan avval siz bu so'zni, ya'ni frazani aytsangiz bo'ladi. On the other hand, ya'ni boshqa tomondan olib qaraganda, boshqa tomonga o'tasiz. Ya'ni bu degani ikkinchi rasmga o'tyapman degan signal keladi. Ma'no chiqadi shunda. Endi unga ham alohida qolib shuna qilib boshlasak bo'ladi. On the left hand side picture I see, ya'ni chap tarafdagi rasmni men ko'ryapmanki deb boshlanadi. Va bunga aytib qo'yganimdek 20 soniya sarflasak bo'ladi. Okay, we may spend 20 seconds for describing the second picture. Demak, ikkinchi rasmni tasvirlashlik uchun siz 20 soniya vaqt sarflasangiz bo'ladi. Hop. Shunda qo'shsak 25 ga 20 ni, if we add 25 plus 20, it will be 45 seconds. Shunda 45 soniya bo'ladi. Ya'ni 25 ga 20 ni qo'shsak 45 soniya bo'ladi. Demak, uslub tushunarli. Birinchi o'ng tarafdagi rasmni tasvirlashni boshlashdan avval shu uslubda gapirasiz. Undan keyin ikkinchi rasmga o'tishdan avval on the other hand this is, boshqa tomondan olib qaraganda. Va o'sha ikkinchi rasmni tasvirlashdan oldin ham yana shu so'zlarni aytishingiz kerak, shu gaplar. On the left hand side picture I see. Shuna qilib boshlaymiz. Demak, keling men hozir bir sinab ko'raman, aytib ko'raman. Siz e'tibor berib qarab turasiz. Xo'p. Ya'ni siz rasmda aniq nima detallar, nimalar ko'rsatilganligini tasvirlab berishingiz kerak bo'ladi. Xo'p. Xo'p, boshlasak bo'ladi bu yoqdan. Xo'p. Endi men vaqt qo'ymayapman. Asosiysi tushunarli qilib gapirib berishga harakat qilaman. Siz
shu uslubni o'zingiz sindirishingiz kerak va vaqtga qo'yib ishlashingiz kerak bo'ladi. Okay? Tushunarli menimcha. Demak, boshladik. Let's go. Now I'm going to desak bo'ladi yoki bo'lmasam aytib o'tganimdek gonna. U farqi yo'q. Formal yoki informal speakingda bilasiz, eslatib qo'yapman. Farqi yo'q, ketaveradi. Okay? Okay, boshladik. Now I'm gonna describe desak bo'ladi yoki bo'lmasam compare desak bo'ladi deb aytib o'tdim. Mana shu yerda aytib ketay, yana esimizdan chiqib qolmasin. Qarang, compare desam bo'ladi. U o'zingizga bog'liq. Faqatgina shu qolipga e'tibor berishingiz kerak bo'ladi. Okay? Boshladik. Let's go. Now I'm going to compare two illustrated pictures on the screen. Firstly, I'm going to start from right hand side picture, and in this picture there are around 6 people. All of them are adults, 5 females and 1 male, and in my opinion they are having breakfast. It seems like a morning time, and there are different types of trees around them, and the nature is really stunning, and there is mountain, and I think they are about 25 or 30 years old. On the other hand, on the left hand side picture I see 3 children who are walking in the rainy weather, and it's really muddy, and I think they have got top dollars balloons, and they are going to celebrate their friend's birthday, and I think they are really on cloud 9, and they have got colorful balloons, and as I mentioned they are, I guess, really expensive. Demak, e'tibor bering, o'sha uslub qo'llanildi, ya'ni bu yerdagi xuddi shu tushuntirilgan uslub qo'llanildi va siz ham shunaqa qilishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni e'tibor bergan bo'lsangiz, men 2 yoki 3 ta detal beryapman xolos. Chunki nimaga? Vaqtni to'g'ri taqsim qilish kerak bo'ladi. Men aytdimki, bu yoqda bularni nima holatdaligini, ya'ni ertalabda o'tirishibdimi yoki obeddanmi, kech paytda va nimalar qilayotganligini aytdim. Undan tashqari atrofida nima borligi va taxminan ularning yoshi ham, okay? Sifatlar ham qo'shib ketdik, e'tibor bergan bo'lsangiz. Stunning dedik, ya'ni manzaraga nisbatan chiroyli manzara. Shu, ya'ni detallarga e'tibor bering. Nima qanaqa detallar ko'ryapsiz, shuni gapirasiz 25 soniya. Endi bu yoqqa o'tishdan avval o'sha uslubda aytildi, on the other hand, ya'ni boshqa tomondan olib qaraganda deb turib bu yoqqa o'tdik. Ya'ni ikkinchi rasmga o'tdik. Bu yerda ham aytib o'tdim, ko'rdingiz. Bolalarni ko'ryapman dedim. Bular yoshini aytmadim, lekin bolalar deb ketdim. 3 ta bo'lgani uchun va ularning sharlariga to'xtaldim. Rangliligini aytdim va qimmatligini aytdim va ob-havoda ham aytib ketdim. Yomg'irli va ko'chalar loy deb ketdim. Shunaqa. Xullas 3 ta 4 ta detal berish kerak, iloji boricha. Agar siz tezkor bo'lsangiz gapirish deydi. If your fluency is good, and then it's not problem for you, so you can speak easily, and you can just give 5 or 6 ideas in 20 seconds. 20 soniyada 5-6 ta g'oya ishlatishingiz mumkin, agarda sizni albatta ravonligingiz, ya'ni ingliz tili qobiliyatingiz kuchli bo'lsa. Agar sekinroq gapiradigan bo'lsangiz, darajangiz past bo'ladigan bo'lsa, 2 ta 3 ta g'oya bilan ham gapirishingiz kerak, lekin vaqtingizni to'g'ri taqsimlashingiz kerak. Hop. I think you understood this method, and I hope it will be beneficial. Menimcha umid qilaman siz tushundingiz bu uslubni va sizga manfaatli bo'ladi. Okay? Endi let's look the follow up questions. Keling, endi quyidagi beriladigan qo'shimcha savollarga ham e'tibor beramiz. Demak, multi levelda rasm tasvirlash qismi tugab bo'lgandan keyin sizga qo'shimcha savollar beriladi rasmdan kelib chiqqan holatda. Ya'ni rasmlarda nima holatlar kelgan bo'lsa, ya'ni aytaylik futbol haqida gap ketsa yoki bo'lmasam doktorlar haqida, nima haqida gap ketsa, o'shundan, ya'ni rasmda nimalar mavzu bo'lgan bo'lsa, o'shundan kelib chiqib savol beriladi. Endi bularga e'tibor bersangiz, asosiy savollar holiday haqida keladi, ya'ni ta'til yoki ta'tillar haqida keladi. Chunki bu ko'rinishdan ta'tilga o'xshadi bu rasm.
Bunisi ham shunga o'xshaydi, ya'ni bo'sh vaqtda boriladi bu yoqqa. O'sha tug'ilgan kun ketyapti deb o'yladik, to'g'rimi? Yoki masalan maktabdan olgan ta'tillari bolalar deylik. Shundan kelib chiqqan holatda bizga savollar ta'til haqida ketyapti. Qarang. Keling, birinchi savolga e'tibor beramiz. Let's look the first question. Aytilyapti bu yerda. Where do people like to go on holidays in your country deyildi. Ya'ni siz davlatingizdagi odamlar ta'tilda, ya'ni ta'tillarida qayerga borishni yoqtiradi deyilyapti. Yani ta'tilda tasavvur qiling, odamlar biz davlatimizdagi yoki siz davlatingizdagi hop matda where do people hop in your country mana aytildi, ko'ryapsiz, siz davlatingizdagi odamlar deyilyapti. Albatta qayerga borishni yoqtiradi o'zlarini ta'tillarida. Endi bu yerga ham hozir 1-2 ni speaking multi level 1-2 ni hozir birinchi savolga bergan uslubim daqa. Ko'ryapsiz bu uslubni. Shunaqa uslub ham tayyorlab qo'yganman pastda. Shuni ham o'rganib olishingiz kerak bo'ladi. Katta ilm bo'ladi bu sizga. Okay? Asuk. Mana shu beriladigan qo'shimcha savollarga qanaqa yondashuv qilsak bo'ladi? Qanday qilib yaxshi sifatli gapirishimiz mumkin? Shunga e'tibor berasiz, xo'p. Xo'p, bu uslub ko'ryapsiz mana ikkinchi etapga o'tdik. Buning nomi area. Mana area method for answering the second and third questions. Ya'ni ikkinchi va uchinchi savollarni ikkinchi va uchinchi savollarga javob berish uchun uslub bu deyiladi. Hudud uslubi. Qanaqa bo'ladi bu? Bu oson bu. E'tibor bersangiz ancha tushunib olasiz. Areadan biz asosiy harflarga e'tibor berishimiz kerak. Bu A degani answer degani, javob. R degani reason, demak sabab berasiz. E degani example, misol berasiz. A bo'lsa alternative, muqobil. Ya'ni muqobil javob berish mumkin. Undan tashqari ham. And this method, I would say, this method can help you while you're preparing for IELTS Part 3 questions as well. Ya'ni IELTSda Part 3 savollarga ham javob berayotgan bo'lsangiz, ya'ni o'rganayotgan bo'lsangiz, bu uslub IELTSda Part 3 savollarga ham mos keladi. Chunki odamlar haqida so'raladi, logic, ya'ni mantiqiy savollar so'raladi. Shuning uchun bu uslub tushib ketish ehtimoli ancha yuqori. Okay, ancha mos keladi. Xo'p, demak, e'tibor beramiz. Keling, mana tepada savol berildi bizga, sizga. Aytayapti, where do people like to go on holidays in your country? Ya'ni siz davlatingizdagi odamlar ta'tilda qayerlarga borishni yoki qayoqqa borishni, qayerga borishni yoqtiradi deyilyapti. Va bunga ham ko'ryapsiz 30 soniya javob berishingiz kerak. 30 soniya javob berasiz. Xo'p, endi uslubga e'tibor bering. Endi bu yerda asosiy narsa shu area uslubidan qo'llashingizdan tashqari g'oya muhim. To'qib ketishingiz kerak, albatta g'oyangiz aniq, bilasiz, speakingda to'g'ri gapirishdan ko'ra tilingizni ko'rsatib berishingiz kerak. Ya'ni qanchalik siz gapira olasiz. Okay? Keling, mana bu A ga to'xtalamiz birinchi. Area uslubida A bosh harfga, ya'ni javob berishga mana men javob berganman, qarang. Hop, javob beryapman. I guess it depends on people's desire. For example, older people prefer to visit peaceful places on holiday, but youngsters want to go to some entertaining places like concerts or other countries for knowing about their culture and national meals. Tarjimaga e'tibor bering. Mana meni fikrimcha deyapman, taxminimcha bu odamlarning o'zini xohishiga bog'liq deb boshladim. Misol uchun, yosh kattalar tinchroq joylarga borishni yaxshi ko'radi, xohlaydi. Ya'ni afzal ko'radi o'zlarining ta'tillarida. Ammo deyapmiz, yoshlar xohlaydi ko'ngilochar joylarga borishdi. Like qanaqa? Konsertlarga yoki bo'lsam boshqa davlatlarga. Nima uchun? Ularni urfida bo'lgan, ularni urf-odatini bilish uchun culture, yoki milliy ovqatlarni ham tatib ko'rishlik uchun deyilyapti. Shunaqa ma'no kelib chiqyapti. Nima bo'ldi? Area uslubida biz mana bu area uslubida A harfi, ya'ni answer, javobni berdik hozir. Endi nimaga o'tyapmiz? R ga o'tyapmiz. R da bu reason, sabab berishingiz kerak. Ya'ni tushuntirishingiz kerak o'sha narsani. Qarang. Since degani bilasiz, because degani, to'g'rimi? Since
Elder citizens usually feel tired or fed up from city life, but young people want to discover new things during their holiday period. Qarang, chunki deyapmiz, yosh kattalar deyapmiz. Odatda charchagan bo'ladi va to'yib ketgan bo'ladi shahar hayotidan, ya'ni shaharda yashayotgan kattalar bo'lsa deylik. Ammo yosh odamlar xohlaydi yangi narsalarni kashf qilishdi. Ya'ni o'zlarini ta'tillari davomida, ta'til vaqtlari davomida deyilyapti. Nima qildik? Tepada berilgan javobimizni explain qilib ketdik. Ya'ni bu degani reason berib tushuntirib ketdik. Mana shu reasonni explanation desangiz ham bo'ladi, ya'ni tushuntirish desangiz ham bo'ladi. Xo'p. Endi keyingisi nima? Areada i harfi bu example, misol berishimiz kerak bo'ladi. Qanaqa misol beramiz? Qarang, to'xtab ketsangiz bo'ladi. E'tibor bering mana. Example ga aytyapman, let's take my grandfather as an example. Misol tariqasida meni bobom oladigan bo'lsak. He always preferred to visit village on his holiday, as this area is really calm. Qarang, misol tariqasida meni bobom oladigan bo'lsak, u doimo afzal ko'radi qishloqqa safar qilishdi, ya'ni tashrif buyurishdi o'zini ta'tilida. As chunki bo'lib keladi bu ham. Bu hudud juda ham nima? Sokin. Ya'ni tinchlantiruvchi. Yuqorida aytdik-ku, ya'ni yosh kattalar ko'pincha o'sha tinchroq joylarni yoqtiradi deganligimiz uchun ham buni tushuntirib beryapmiz example-da. Example qilib ham misol beryapmiz demoqchiman. Demak, example tushundingiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, men aniq kalit joylarini qizilga olib qo'yganman, ya'ni chunki deb tushuntirishligi, bu reasonda berilishligi va misolda aniq g'oyangizni berishdan avval mana bu iborani, ya'ni mana bu gapni ishlatishingiz kerak bo'ladi. Let's take degan narsani. Let's take, ya'ni so'zda let's take my grandfather as an example. Mana shu joy doim o'zgaradi. Let's take my teacher as an example. Let's take my country as an example. Let's take my mother as an example. Let's take yana misol uchun fanlar haqida ketayotgan bo'lsa, let's take English yoki math as an example. Farqi yo'q. Xullas, savoldan kelib chiqib gapiraverasiz, siz misolni qo'yaverasiz. Ya'ni g'oyangizni, misolingizni berishdan avval shu gapni ishlatganingiz yaxshi, okay? Xo'p, keyingisida bo'lsa alternative dedik. Mana areada mana bu a harfini alternative, muqobil. Ya'ni hozirgi bergan javoblaringizdan mutlaqo boshqa javobni berasiz endi bu yerda. Ya'ni qo'shib qo'ysangiz bo'ladi. Gapirayotgan paytda qarang. O'shanda ham mana bu qizilga olib qo'ydim, e'tibor bering shu so'zni. On the other hand, ya'ni boshqa tomondan olib qaraganda deb turib boshqa javobni berishingiz bo'ladi. Children love to visit swimming pools or camping on their school holiday. Qarang, mutlaqo tepada bu haqida gapirmadim, mutlaqo boshqa javob berasiz. Vaqtingiz yetsa bunda ham. Yoki bo'lmasam, endi IELTSda bemalol ko'proq gapirsa bo'ladi, bilasiz, part 3da. Va bu uslub qo'l keladi part 3da, shuning uchun alternativdan berishsiz bo'ladi. Nima deyapmiz? On the other hand, deyapmiz boshqa tomondan qaraganda, children, ya'ni bolalar sevadi, yaxshi ko'radi, suzish havzalariga borishdi yoki lagerlarga borishdi. Qachon? Albatta, o'zlarini maktab ta'tillarida. Ko'ryapsizmi? Ta'til haqida edi-yu gap. Shunaqa qilib javob berildi. Endi multi levelda bo'lsa, siz bemalol example gacha gapirishingiz mumkin yoki nari bo'lsa reason gacha gapirishingiz mumkin. Agar sekin gapiradigan bo'lsangiz, bu darajangizga bog'liq. Agar darajangiz yuqori bo'ladigan bo'lsa, bemalol example gacha ham gapirib ketsa bo'ladi. Endi keyingi savolga e'tibor bersangiz, yana berilyapti. What are the advantages of having a holiday? Ya'ni ta'tilga ega bo'lishni ijobiy taraflari nima deyapti? Tasavvur qiling, ta'tilga chiqyapsiz. Nima ijobiy taraflari bor? Shuni gapirasiz. Xuddi shu uslubdan foydalanasiz, iloji boricha javob, sabab, misol va muqobil. Okay? Bunga endi siz o'zingiz yozing deb men namuna javob qilmadim. Shu uslubda qilib ko'rsangiz bo'ladi. Men keling o'zbekchada, o'zbek tilida g'oya berib ko'rsam bo'ladi. Hozir aytgancha bu uslubda, ya'ni area uslubini mukammal qilishni yo'li eng avvalo birinchi navbatda o'zbek tilida endi boshlagan bo'lsangiz shu uslubda gapirib ko'rishingiz kerak bir ikki marta. Keyin ingliz tiliga o'tkazib olsangiz bo'ladi, okay? So, you need to use Uzbek language in order to improve that method. I mean, what's called? It's
let's say structure, yes, and then you may change into English. O'sha strukturaga moslashib olguncha bir ikki marta o'zbek tilida shug'ullanib ko'ring, keyin o'tkazib olsangiz bo'ladi, ingliz tilida gapirsangiz bo'ladi. Yana bitta aytilyapti, ta'tilda, ta'tilga ega bo'lishni, ta'tilga chiqishni desak ham bo'ladi. Ijobiy taraflari, ustuvor taraflari nima deyilyapti? Endi mana gapirib ko'rsam bo'ladi. Qarang. Aytsangiz bo'ladi, mana javob beryapsiz birinchi answerda. Xo'p, demak, areada bu yerda answerdasiz. Meni fikrimcha, ta'tilga ega bo'lishni bir nechta afzallik taraflari bor. Eng avvalo, ta'tilga chiqqan odamni miyasi dam oladi. Undan tashqari o'zini oilasi uchun ham vaqt ajratsa bo'ladi. Chunki mana sababga o'tdim, qarang, reasonga. Chunki odamni miyasi ishlayotgan paytda toliqadi. Va undan tashqari ham jismonan toliqishi mumkin. Aqlan jismonan toliqadi. Va oilasiga ham vaqt ajratsa bo'ladi bu bilan. Endi nima bo'ldi? Example-ga o'tdik, misolga o'tamiz. Xo'p, misol tariqasida shaxsan o'zim oladigan bo'lsak, o'zim haqida gapiryapman, misol qilib. Misol tariqasida o'zim oladigan bo'lsak, men ta'tilga chiqqanimdayoq, ya'ni ta'tilga chiqishim bilanoq imkon qadar oilam bilan vaqt o'tkazishlikka harakat qilaman, har joylarga safar qilishga harakat qilaman va miyam ham dam oladi. Ko'ryapsizmi? Endi alternativda mutlaqo boshqa javob berishsa bo'ladi. Ya'ni muqobilida. Boshqa tomondan olib qaraganda, ta'tilga ega bo'lishdalikdan asosiy ustuvor jihat bu insonlar har xil davlatlarga safar qilishlari mumkin. Misol uchun, endi men aytgan bo'lishim mumkin narsani tepada, lekin mening fikrimcha aytmadim, shuning uchun mutlaqo boshqa javob berildi. Qarang, e'tibor bering. Endi xuddi shuni inglizchada shug'ullanib ko'rishingiz kerak. Okay? Keling aytib ko'raman. Menga savol berildi. What are the advantages of having a holiday? Savol berildi. Endi boshlayman. Mana shu uslubga qarab ketasiz. E'tibor bering. Well, I guess there are one or two positive sides of having a holiday. And for example, you may just relax mentally, and you can just find leisure time to spend your such precious time with your family members, and you can enjoy in this time. Let's take myself as an example. When I have holiday, I usually want to spend my free time with my beloved family members, and we can do different activities during my holiday. On the other hand, there is also one good side of having a holiday. I think it's good to travel. Yes, you can find, leisure time to travel to different countries rather than just staying at home. Ko'ryapsiz? O'sha narsani, ya'ni men iloji boricha sekin gapirishga harakat qildim. Ya'ni o'zbekchada boyagi gapirgan gaplarim aniq ingliz tilida o'sha uslub bilan tushuntirib berishga harakat qildim. Chunki boshqacha g'oyalar qilib olsam, g'alatiroq bo'lib ketishi mumkin edi. Okay. Shunaqa. Demak, shu uslub. Endi bitta tarafi bor, e'tibor berib qo'yishingiz kerak. Why deb turib savol berib borish mumkin. Mana qarang, what, where bilan savol berilyapti yoki how bilan beriladi, areaga tushaveradi. Lekin why bilan savol beriladigan bo'lsa, nima sababdan odamlarga ta'til kerak degan savol keldi. Albatta, 4-savol bo'lib keldi deylik, yoki uni bo'lish mumkin emas, lekin 3-savolingiz shunaqa keldi. Mana bu aytaylik 3 ta o'chirib turib yozsa bo'ladi. Why do people want to have a holiday? Masalan, odamlar ta'tilga ega bo'lishni xohlaydi, ya'ni ta'tilga chiqishni xohlaydi degan ma'nosini kelib chiqadi. Ko'ryapsiz, why savol kelyapti bu yerda. In this case, bu holatda
you need to start from the reason. Ya'ni bu holatda to'g'ridan to'g'ri sababdan boshlab ketaverasiz. Chunki why deyilyapti. Tushunyapsizmi? Sabab so'ralyapti. To'g'ridan to'g'ri sababga o'tib ketaverasiz. Shunchaki javob qismida, answer qismida well deb turib, ya'ni xo'sh, meni fikrimcha buni bitta yoki ikkita sababi bor deb boshlashingiz bo'ladi. Aniq sababingiz bo'lsa, ya'ni sabab bera olsangiz, qarang, fikrlang, bitta sabab bermoqchimisiz yoki ikkitami, shuni aytib qo'yasiz boshida. Well, I guess there are one or two reasons why do people want to have a holiday. Shunaqa qilib kirish qismini qilasiz. Keyin sababga o'tib ketaverasiz. Okay? Shuga e'tibor berib qo'ying. Okay? Why'li savollarda biz to'g'ridan to'g'ri reasonga o'tib ketsak bo'ladi. So, I hope you understand today's class or not. Tushundinglar degan umiddaman. Ya'ni bugungi darsimizni multi-level speaking 1.2 1.2da, demak shunaqa savollar kelishligi va uslub va qanday qilib bunga yondashamiz, uslublar tushuntirildi, har bitta savolga qanaqa qilib javob berish kerakligi va hattoki aytildiki, IELTS'da part 3 ga ham shu uslubdan foydalanib javob bersangiz bo'ladi. Hop. Okay? So you can use area method while you are answering for IELTS part 3 questions. Demak, part 3 savollarga ham javob berayotganingizda shu uslubdan foydalanishingiz mumkin. Okay, thank you very much for your watching, and I hope you can get my or can watch my next online lessons on YouTube and other platforms.